Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Xo'p, muxlislar. Mana men yana mavloqa rulob kelishdi. Bu anu tantiq bolalar minadigan mashinalarning ruli bu. Anu ikkita qo'lini ham qo'yib yormasdan mahkam ushlab olib, telefon bo'lsa ko'tarib, o'chirib Mayitfon bo'lsa, mutini bosib, telefonni ko'tarib, zubini ko'tarib, pasaytirib, qiliqsirab, qiliqliq qilib yuradigan bolalarnik. Bu yoqda yana mana bir bolalari papkami, okmi, ko'tar, tushir. O'shaning omnaqasi mana aerobaklari bor. Burul betini sorgalab, sorgalab, dabdala qilib bo'lishgan, boshqa qilib bo'lishgan. Buni endi mayli bir tuzyuron mashinaga qo'ysa ham mayli deb Jiguliga qo'yishyapti. Jiguliylar, Nexialar chiqib Mercedes Rol deb aniq yotishadi, o'shani qilib qo'yishyapti. Betini olib tashladik. Jiguliga mamunisini olib ketdim, rolini. Mana rolini to'g'rilab, kesib olib tashladik. Mana o'rtaga qo'yadigan qilib berdik mana. Mana buni sarsasi Mam ikkita bo'ltiga to'shni center, mana buni o'rtasidagi ikkita bo'lti sentriga bundoq qilib qo'yadi bo'ldi. Mana shuna qilib sizlarga o'rtada bo'ladi. Mana bu yerda shtili ham o'taveradi mana yonidan. Mana bu ikkita bo'ltga ham teshik ochdim mana. Bu bundoq tursa mana bunga ham bunga ham mana teshik ochib qo'ydim. Короче, 4-ta bo'litda qotirib 4-ta bo'litda qotirib oladi-da, bo'ldi ishlataveradi. Jiguliga tushiradi, shu narsasi, mana shu omnaqasi Jiguliga tushadi mana. Ashna qilib Jiguliga rulda tantiq bo'ldi, ko'payib ketdi borgan sari. Shu mashinani rulidan qo'lni tushirmay Hala anu sensorli mula moda bosa mamnaqib sensorla geyem otu olishadi bu roldan gora şu barmağı yan kumladmey Haa mayli mayli tantıqla köpte tantıqla Maşnaqa rol koygençe maşnaqa maşna olsayla bu miydi mi? Rollarda maşnaqa uzuda knopkaları bosa maşnana qanaqa mashinalarda bo'ladi o'zi mana Chevrolet. Chevrolet ona qiladi. Bo'ladigan unaqa. Chevrolet. Qaysi mashinalarda bilmadim. Malibu'da bormi bu rol? Ipkida bormi? Captiva'da bormi ish qilib? Mana shunaqa rollarda yurish kerak odamlar. Orzuga ayb yo'q. Orzuga ayb yo'q men. Lekin mamnaq qilib qo'yishotdi. Mana men qo'yib berotdim. Boshqalar ham shunaqa, yana boshqacha yo'llari betga. Men bu futulkanimda qoqatdi betida o'zidagi futulkaga futulka qoqib turib, alyuminiy svorkalarni berilotdi. Uni ham bir xilda olib kelsa o'zim bo'lmasa kimlardir shaharlarda shunaqa qilishotdi. Unaqalardan ko'ra-chi tinchgina o'zini ruliga yetmaydi hamma mashinani ham. Udar bo'ladi, chuqurlarga tushadi, boshqa qiladi. Shunda qattiq udar diqqaydi qo'lga bergan paytda uni tegidigisi mana bunaqa joyi sorgalangan boshqa ko'chib ketib, buralib ketsa-chi mashina. Xudo ko'rsatmasin. O'zi mashinani iplab yaxshi minolmayotganlar qancha avariya qilib. Yana mana bunaqa rulni qo'yib tantiqlaydi endi. Ha mayli mayli. Sog' bo'lasizmi, omon bo'lasizmi? Mana shunaqa rullarni perdelka qilish bo'lsa qilib beraveramiz. Lekin maslahatim qilmaganinglar ma'qul. Xolasinglar olib kelsinglar qilib beraveramiz. Mana shunaqa tantiqcha rullarni qilib berish bo'lsa. Buni boshqacharoq variantlari ham bor bu yerdagi omonaqa qilishlarni.
Ha, shunaqa gaplar. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Podpisatsiyani bosib qo'yinglar. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.